Salom do'stlar, sizlar bilan Roxus. Bugungi videoda biza, xullas, polizimiz ham tozalangan. Bugun bizni qishloqqa Klips keldilar. O'ylashimcha, bu kishi anchadan beri yasharkanlar mana shu uyda. Klips, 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 Klips. Nima kerak? Chiqing. Ko'ringchi, nimadirlar bormikin, ishlami. Xo'p. Kelinchi, Mubappe ham kelgandi qishloqqa. Qani? Hozir ketgan. Mer, bitta birorta ish yo'qmi? Albatta, ish bor. Yanami? Nima ish? Sirli bunker topib oldim. Qayda? Mob spawner oldida. Yo'q, a? Ha, boringlar, tekshiringlar. Nolik qilamiz. Xo'p. Ana житель lar narsasi gapiga tushunmaymanda, do'stlar. Yurinch, Clips. Ko'ravich mob spawner oldida dedi endi. Qayda bo'lishi mumkin ekan? Mana shu yerlarda bo'lishi kerak, mana shu yerlarda. Mana shu bo'lsa kerak. Nima? Iye? Clips, qani? Boshlay beringchi. Yuri, yuri. E, bu nima? Qonni bosmang. Aa, endi majburmiz bosgani. Ugh, Oldidagi nima bo'ldi ekan? Bilmadim. Xonani ichida hech nima yo'q. Uni suyolini qara. Mana yaqinda odam, yaqindagi suya. Yaqinda bo'lgan mana shu. Xullas, bittamiz mana shu yerda qolamiz, bittamiz borib склад dan bitta kilka olib kelamiz. Siz borib keling. Chunki bu yerda bitta odam ko'ryapman. Qani? Shu yerlarni kimni Yordam bering, yordam. Zudlikda yordam berish kerak. Bo'pti, siz mana shu yerda qoling, man hozir zudlikda boraman. Tezda kelaman, mana shu yerda turing. Do'stlar, bo'lishi mumkin emas. Bu qishloq chiqqan, bu qishloq adashmasimcha ikkinchi jahon urushidami, birinchi jahon urushidami chiqqandi. Mer aytib bergan. Hozir 2026-yil. Oppa. Qon nima uchib qoldi-ku? Klipsmi yo qon nima ochganimi? Qon nima ochgani? Ana yurolmay qoldim. Go'shtchalardan yeb. Hop, bu yerda ham ikkita olmam bor edi. Buni ham yeb olaman. Va ketdi. Bani do'konim tezroq qurilsa-ku. Qayerda, mana shu yerdamidi? Ha. Clip stream keyin ish qilib. Men keldim. Nima qilasiz? Yig'ilishsizmi? Gey. Keldingizmi? Hoppa. Kiring. Menga kimdir nimadir qildi. Va monster, qoching, qoching. Manyak bu. Manyak aniq. Mana odam. San tuzumsa Yordam bering, iltimos. Yordam. Militsiyaga telefon qilganimiz yaxshi. A, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Yuring, yuring. Ularni oldida borib qo'yish kerak. Menda afsuski telefon yo'qda, merda bor, yuring. Bitta so'z bo'lishi kerak, chiqib ketmasin deb. Eshiklarni yopib qo'yish kerak. Manyak turibdi edi. Endi bizni bekitish kerak. Mer, mer, mer. Nima bor ekan? Manyak bor ekan. Yo'q-e. Ha, ha. 02 qilaymiz, 02, 02. Menda telefon yo'q. Nima qilamiz? U yerni bombalar bilan portlating va житель ga yordam bering. Hop, hop, hop. Portlatsa житель ni ushlatadi. Житель ni qutqarib olib, u yerdan portlatib tashlaymiz. Xo'pmi? Xo'p, siz доставка qiling. Men uyda jiddiy yotaman. Bilmayman, nimadir ilojini qilib доставка qiling, men uyda yotaman. Siz kompyuteringizda qiling. Ha, to'g'ri, mening kompyuterim bor. Opa, opa. Hop. Доставка qildim. Bo'ldi. Hozir, do'stlar, доставка mana shu yerga yetib kelsa kerak. Bombalarni portlatib tashlaymiz. Hammaga xayr, xayr demani. Adashib ketibdim-a. Ozgina uxlab olsam yaxshi bo'lardi. Mana, do'stlar. Xo'sh, ana ham kelgan bo'lishi kerak. Va ketdi. Bombalar. Clips. Nima qilgan ekan-a? Portlatsam. Merdan so'rash kerak yaxshisi. Mer Clips qayda? Clips ketgan. Qayerga ketdi? Bilmayman, ketgan. Hop. Clipsiz qilamanmi bularni? Qo'rqaman-ku. Qoch yo'qol, jetal. Uf, qo'rqib ketyapman. Jetelga qanday yordam berakinman? Kilkamni ham yo'qotib qo'ydim. Qo'llarini qarang, manyak o'sib ketgan. Yo'q. Yo'q. Ah! Birinchi qism tugadi. Agar ikkinchi qism chiqishini xohlasangiz, 20 ta like yig'ib bering.